Bugundan boshlab shu narsani o'zimga odat qilib oldim. Agar yoqsa, siz ham o'zingizga odat qilib oling. Shu bugundan boshlab hech kimga hech nimani tushuntirishga harakat qilmang. Xohlaganicha o'ylasin. Alloh bilsin, man bilay. Shuni o'zi yetadi. Mani oldimdagi insonlarni mandan ketishiga to'sqinlik qilmayman. Ketmoqchimi? Ketsin. Hech qachon u insonlarni oldimda olib qolishga harakat qilmayman. Majburlashni hojati yo'q. Ketgisi kelyaptimi, ketadi. Man haq bo'lib, u inson nohaq, lekin haqlikni talab qiladigan bo'lsa, siz haqsiz deyman. Chunki Alloh taolo ko'rib bilib turibdi, kim haq, kim nohaq.